jonilarga keyin qasd qilishadi. Xo'p, hozirgi mavzumizda esa nikoh sovg'asi sifatida qoidadan tashqari mana Solmas va Urmiya hududlari berilgan. Urmiya bu Janubiy Ozarbayjondagi hudud. Xo'p, Jaloliddin Manguberdining halokatiga to'xtalamiz. Jaloliddin Manguberdi 1231-yil bahorda Xo'p, xo'p, Ganga bo'lishi kerak. Gangaga kelib barcha xo'p, Ganjikaga kelib yozilgan. Barcha gina qudratlarini unutib, yana mo'g'ullarga qarshi ittifoq tuzish uchun Musulmon hukmdoriga murojaat qiladi. Jaloliddin Ganjada turib, birlashish haqidagi qo'shni o'lkalar hokimlariga yuborilgan maktublarga javob kutadi, ammo hech kim hech qayerdan javob kelmaydi. Jaloliddin Kichik Osiyo tomon yo'l olish va u yerda kuch to'plash niyatida bo'lgan. Hop, 1231-yil avgustning boshida Amid yo'li yaqinida unga to'satdan mo'g'ullar hujum qiladi. Bu Diyorbakir ekan. Uni 15 chog'li mo'g'ul navlari ta'qib etdi. Jaloliddin o'z sheriklaridan ajrab, demak, Mayofariqin yaqinidagi Ayndor qishlog'iga keldi. Mayofariqin hozirgi Turkiyadagi Silvan viloyati. Ushbu tog' qishlog'ida u kurdlar qo'liga tushadi. O'zini sulton deb tanishtirgandan so'ng kurdlar uni o'ldirishga jazm etolmaydi. Jaloliddinni tegishli joyga yetkazib qo'yish evaziga kurdlar mukofot va'da qilindi. Lekin kurdlar rahbari xonadonning joy olgan, horib qolgan Jaloliddin boshqa bir kurd uni demak o'z inisini xuni evaziga o'ldiradi. Bu voqea taxminan 1231-yilning avgust oyida ro'y beryapti. Jaloliddin Mayofariqinda dafn qilingan va mo'g'ullar kirib kelgudek bo'lsa, demak, xo'rlamasinlar degan maqsadda qabri ustidan nima qilingan, tekislab yuborilgan. Xo'p, yana qaysi hukmdorni qabri ko'milgandan keyin otlar yugurtirib tekislab yuborilgan? Bilganlar bormi? Chingizxon. Chingizxonda ham boyagi boyliklari sabab ham uni yomonligi uchun. Jaloliddin dushmani ikki sulton siz voqeaning achchig'ini tasavvurasiz. Alloh nomi bilan qasam ichamanki, uning halokati islom olamiga mo'g'ullar bostirib kirishini anglatadi deb aytgan. Demak, qarang, Jaloliddin o'limi islom olamiga mo'g'ullarni bostirib kirishini anglatgan ekan. Ibn Vosil esa uni mo'g'ullar va musulmonlar o'rtasidagi istehkom deb atagan, devor deb atagan. Agar u vafot etadigan bo'lsa, demak, devor qulaydi va mo'g'ullar musulmonlarni egallaydi hududlarini degan ma'noda. Xo'p, Jaloliddinning o'limidan so'ng uning shonli nomi tez orada xalq tilida doston bo'lib ketadi va Jaloliddin tirik, Jaloliddin qaytib kelyapti degan gaplar ham tarqalgan. Jaloliddin Manguberdining o'limini o'sha davr muarrixlari tili bilan demak, yo'lbars, ya'ni Chingizxon nazarda tutyapti. Changaldan omon chiqqan arslon, demak, Chiya bo'ri qo'lida jon berdi deya ta'riflashgan ekan. Xo'p, bu yerda yo'lbars qamaldan degan yo'lbars deb turib Chingizxon nazarda turyapti. Chiya bo'ri deb aytsak, o'sha Kurdistondagi kurd qaroqchilari nazarda turyapti. 1231-yilda demak, boyagi devor quladi, Jaloliddin o'ldi. Oradan 27 yil o'tib 1258-yilda 1258-yilda xalifalik poytaxti Bag'dod mo'g'ullar tomonidan egallanadi, xalifalik tugatiladi. Xo'p, Shihobiddin Ahmad an-Nasafiyni Sirat os-Sulton Jaloliddin Mingburni degan asarida ma'lumotlarga to'xtalamiz. Xo'p, unga ko'ra Mayofariqin yaqinidagi Ayndor qishlog'ida, hozirgi Turkiya Respublikasining Ozarbayjon chegarasiga yaqin joyda Sulton Jaloliddin Manguberdi o'ldirilgan. Demak, o'zi esa tog'ga ot olib kirish uchun ketadi, deyapti. Ya'ni
yuqoridan agar mana bu joyga e'tibor beradigan bo'lsak, mana Jaloliddinni uning noibi Malik Muzaffar huzuriga olib borish qaroqchi uchun xavfli bo'lib, sultonni o'ziga qarashli biror viloyatga olib borib, evaziga mukofot olishga intildi degan boyagi ma'lumotlar qaytib kelyapti. O'sha uni biron bir viloyatga olib borishga qo'rqib, keyin toqqa boryapti-da, o'sha yerda u vafot etdi deyapti. Oradan biroz fursat o'tgandan keyin chodirda qo'liga nayza bilan kirgan bir kurd, demak, uni o'ldirmoqchi bo'ladi. Hop, uni kimligini aytmadi, ammo erim uni sulton deb rahmi shafqat qildi deganda, boyagi sizlar uni sultonga ishondingizmi? U sulton emas. Hirotda men bundan 100 chandon yaxshi bo'lgan ukam o'lib ketdi, deb nayzani shunday sanchadiki, boshqa nayza sanchishga zarurat qolmadi deydi. Demak, nayza sanchib uni o'ldiryapti. Xo'p, Jaloliddin Manguberdi nomining tiklanishi to'xtalamiz. Xo'p, Jaloliddin Manguberdi uchun 1241-yilda Ikkinchi jahon urushi davrida ozodlik yo'lidagi kurashi madh etilishi boshlangan. 1999-yil noyabrda uni 800 yillik keyin nishonlanadi va Xorazmda unga haykal o'rnatiladi. 2000-yilda esa Jaloliddin Manguberdini orden ta'sis etilgan. 2022-yilda demak, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tashabbusi bilan Urganch shahrida Jaloliddin Manguberdi yodgorlik majmuasi ochilgan ekan. Hop, va Turkiyaning Silvan shahrida uning taxminiy qabri ham topilgan. Izlanishlar natijasida 2022-yilda Urganchda Mudofaa vazirligi tashabbusi asosida o'sib kelayotgan yosh avlodning harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, uning harbiylik sohasi uchun yaqindan demak tanishtirish hamda yurt himoyachisi degan sharafli kasb egasi bo'lish uchun ma'nan va jismonan tayyorlash maqsadida Jaloliddin Manguberdi maktabi qurilishiga ramziy tamal toshi ham qo'yilgan ekan. Demak, 2022-29-avgustda Urganchda Jaloliddin Manguberdi yodgorlik majmuasi tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tgan. Mana bu majmua. Bronza haykal. Jaloliddin demak, harbiy taktikasining eng ko'p qo'llagan usullaridan biri dushman qo'shinini markaziga hujum qilib, uni parokanda qilish, uning o'rtasidan yorib o'tib qirib tashlash bo'lgan. Demak, Xorazmshohlar davlati Jaloliddin Manguberdi timsolida Yevropa va uning taraqqiyotini mo'g'ullar bosqini tufayli yuz beradigan tanazzuldan o'z joni va qoni evaziga asrab qoldi degan ma'lumotni Sergey Tolstoy bergan ekan. Endi Jaloliddin Manguberdi ordeniga to'xtalamiz. Bu orden bilan respublikamizning davlat mukofotlaridan biri hisoblanadi. Mamlakat mustaqilligi, vatan sarhadlari, ona yurt tuprog'ini himoya qilishda hamda uni ko'z qarashida asrash kabi yuksak harbiy mahorat, qahramonlik, jasur namunasini ko'rsatgan, davlat mudofaa qudratini mustahkamlashga demak hissa qo'shgan harbiy xizmatchilar mukofotlanadi. 2000-yil 30-avgust etilgan demak 5 qurollik ekan. Markazida oqsilgan qosh bu ikkinchi bobda juma kuni demak Temuriylarga bag'ishlangan Temuriylarning birinchi qismini va yakshanba kuni Temuriylarning ikkinchi qismini. Demak, nasib qilsa yakshanba kuni kitobimiz to'liq tugaydi. Kanalda kuzatishda davom etinglar. Dushanba, chorshanba, juma kunlari va yakshanba kuni
O'zbekiston tarixidan soat 21:00da darslar davom etadi. Tarix akademiyasi kanalida esa jahon tarixi, 8 jahon tarixi bo'yicha darslar haftani demak juft kunlari bo'lyapti. Seshanba, payshanba hamda shanba kunlari, u ham 21:00da. Xo'p, shu bilan demak bugungi darsimiz yakunlandi. Demak, darsimiz ko'proq tushuntiruv ko'rinishida bo'ldi. Sinov qo'llanma yordamida oxirgi mavzuni kitobni o'zidan ko'rdik va albatta qo'llanma materiallarini kanalimizga tashlab qo'yamiz. Xo'p, yaqinlashib kelayotgan imtihonlarda, fan olimpiadalarida, malaka imtihonlarida qatnashayotganlarga, ro'yxatdan o'tganlarga hammaga omad tilab qolamiz va keyingi mavzularni o'tishda davom etamiz. Darsga kirganlarga, qatnashganlarga, ishtirok etganlarga hammaga rahmat. Darsimiz yakunlandi. Dars bo'yicha fikrlarni kommentga yozsalaring bo'ladi.